Har bitta erkak qiziqadigan eng go'zal joyda yuribman hozir. Xitoydan O'zbekistonga mashina jo'natadigan брат lar bor. Tinimsiz jo'natadi. Bu akalardan salonlar, mashina olib sotadigan akalar, yangi-yangi mashina olib sotadigan akalar to'g'ridan to'g'ri ishlashadi. Mana shu joyda turgan joyini o'zida ham 500 dollar, 500 dollar ustiga qo'yib odam olib kirib sotib turganlar bor ekan. Go'zal narxlarda sizlarga hozir aytib Volkswagen bor, Hyundai, masalan, chetda brendlarni ham hammasini Xitoyda zavodlari borda. Именно ular o'sha davlat o'zidan kelmaydi. Ular ham shu Xitoyda zavod orqali chiqib Xitoyda ketadi. chiqadi. Xuddi shunday. Misol Corolla, masalan, oddiy Monzalar ham Xitoydan chiqib keladi. Shularda ham misol uchun bu varianti, mana shu yili mana shu varianti kerak desa, biz qilib beramiz. Uni anavi boshliqlaring, haligi menga video jo'natgan odam. Да, bu direktorimiz Luis. O'sha. Shunday. Salom aytib qo'ying ko'rsangiz. Bo'ldi. Sizlarda har qanday avtomobil turini O'zbekistonga jo'natib berish Да, imkoniyati albatta bor. Bizada chegarada, Qashqarda, Xorgosda o'sha O'zbekiston uchun, MDH davlatlari uchun tayyor mashinalar bor. Tushunarli. Qani, hozir ichkariga kiramiz. U yoqda to'la mashinalar bor, har xil turdagilari bor. Sirojiddin akamiz Xitoyda O'zbekistonga avtomobil jo'natadigan, ya'ni mana shu ish bilan shug'ullanadigan kompaniya Bodider. Xuddi shunday, Bobider kompaniyasi. O'tgan yili video qilganmiz bu akalarni. Siz boshlig'ingiz ham menga anaqa jo'natgan, video jo'natgan, tarjima qilib qo'ygandim uni. Qolgan turdagi Li 9, Li 7, любой mashina bor akalar. Zeekr 1, 001 mi, 007 mi, hammasi bor. Lep motorlardan tortib, o'zimizni Chevroletlari ham keladigan turlari Monzalar bor. bor, да. Monzalar bor. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Bugun men sizlarga ko'rsatadigan avtomobil narxlari просто kamida 1000 dollar, 1000 dollar arzoniga olaverasizlar. Yomg'irda yuribman. Mana buni 1000 dollar arzoniga olyapsiz, 100 dollar cho'ntagimga solib qo'ying ham demayman. Просто like bosib qo'ying, agar rostdan narxlarimiz arzon bo'lsa. Assalomu alaykum, Sirojiddin aka. Assalomu alaykum. Tuzukmisiz, charchamasdan? Yaxshi, rahmat, salomatmisiz? Rahmat. Bu akamiz Xitoydan avtomobil O'zbekistonga jo'natish bilan shug'ullanasizlar. Xuddi shunday. Bizni kompaniyamiz Bobider kompaniyasi. Men o'sha kompaniyani Xitoydagi vakili bo'lib ishlayman. Hozirgi vaqtda mana shu Toshkentda Sergeli avtomobil o'sha omboriga BYD Song Plus Champion Smart Drivinglar yetib keldi. Bizda tayyor holatda bor. Xo'p, biza hozir CIP Tashkent narxini, ya'ni shu yerda turgan tayyor holatdagi narxini 23 100 atrofida beryapmiz. Yo'q. Hozir narxlar bunaqa emas. Bu narx videoni съёмка qilgan kunimizdagi narx edi. Hozir o'zgarib ketgan. 1000 dollar arzon hozir desamchi? 1500 dollar arzon desamchi? Like bosasizmi? 2000 dollar arzon desam like bosgan bo'larmidingiz? Hozir 20 600 dollarga Sip Tashkent qilib olib kelib berishyapti shu akalarimiz. Videoda ko'rgan boshqa modellaring bo'yicha ham raqamlar bor, aloqaga chiqinglar, aytishadi. Narx doim o'zgarib turar ekan, akalar. Qaranglar, shuncha narx o'zgarib ketyapti ozgina vaqt ichida. Xitoydagi videomiz ham bor, ko'rib, hammasini jamlab, aloqaga chiqsalaring bir chiroyli narxlarda yana ham kelishtirib berishadi. Xo'p, запчасть laridan muammo bo'layotganlarga nima deymiz, aka? Xo'p, bizda komandamizda запчасть bilan, ya'ni avtomobil o'sha ehtiyot qismlari bilan shug'ullanayotgan gruppamiz bor. Misol uchun BYDni o'zini original запчасть i, birga bir kopiya запчасть lari ham bor. Faqat BYD emas, BYDdan tashqari Zeekr, Lixiang, Chak Aion, ya'ni boshqa turdagi Xitoy elektromobil mashinalarida ham запчасть lari bor bizda. Muammo yo'q запчасть dan. Yo'q, запчасть dan muammo yo'q. Xo'p, запчасть kerak bo'lganlar ham aloqaga chiqaversinmi? Bemalol aloqaga chiqsa. Kapot, крыло. Запчасть kerak bo'lganlar, запчасть temasida biznesini yurgizmoqchi bo'lganlar ham bizga aloqaga chiqsa bo'ladi. Akalar, fara deysizlarmi, qanaqadir ehtiyot qismlar, ichidagi elektronika, miya chiplari, monitor, hamma narsasi. Xuddi shunday. Xullas, Xitoydan keladigan har qanday avtomobillarda ehtiyot qismidan tortib butunigacha akalarimizda bor. Xudo xohlasa, nasib, men borib bularni zavodiga Chungchondamidi, qayerda edi? Xitoy Chongqing shahrida. Chongqing. O'sha yerga borish niyatim bor, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Xo'p, endi bunday yuraylikda, aka. Ходовой ketadigan elektromobillar hozirgi kunda asosan BYD bo'lib BYD turibdi. bo'lgan, ha. Sababi nimaga? Uni batareykasi juda baquvvat. Ya'ni Xitoyda to'g'ri brendlar ko'p, lekin aynan BYDni o'zini batareykasi kuchliroq boshqa brendlarga qaraganda. Xitoyda ham. Xuddi shunday. Xitoyda ham misol uchun oddiy xitoylikdan misol mana bu mashina qanaqa, o'zing qanaqa mashina olmoqchisan deb so'rasangiz, ko'p 80-90% BYDni tanlashadi. Chunki elektromobili baquvvat shuni hisobiga. Tushunarli. Xo'p, Li 9, Li 7 larni ham olib kelib beramiz. Li 9, Li 7lar ham borda. Ularni Chegarada narxini ayta olamizmi yoki telefon qilsa? Telefon qilsa, tashlab beramiz, списка si bilan, hamma pozitsiyasi bilan birga tushuntirilgan holatda tashlab Bo'laveradi. beramiz. Yaxshi. Akalar, mana shunaqa gap. Kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Bugun biz Xitoydamiz. Guanjo выставка 2025-yil O'zbekistonda yuravergan, hoppa, dunyodagi eng kattalardan biri. Bu yerda avtomobilni O'zbekistonga jo'natish bilan shug'ullanadigan Bodider kompaniyasi bor. U kompaniyaning sotuv menejeri Sirojiddin aka, o'zimizda samarqandlik akamiz. O'tgan yili ham O'zbekistonda таможня склад dagi videolarni qo'yganmiz. Yaxshi qabul qilingan, chunki narxlar o'ta go'zal edi. Bu yil ham таможня склад dan videolar olib qo'yilgan. Video davomida qisqa-qisqa ko'rsatamiz. Hozir aytilayotgan narxlar ertaga arzonroq bo'lib qolyapti. Agar hozir sizga ozgina qimmatroq tuyulayotgan bo'lsa, o'ylamang qimmat ekan deb. Ekrandagi raqamga aloqaga chiqsang, Telegram, WeChat hammasi bor. Aloqaga chiqsalaring, akamiz xudo xohlasa juda ham go'zal narxlarda. Оптом da oladiganlarga yana ham arzonroq qilib berishyapti. Narxda muammo yo'q. O'zbekistondagi SIP Toshkentlardan 1000 dollar atrofida arzonroqqa taklif qilishyapti, xudo xohlasa, akam. Raqam bor, aloqaga chiqinglar, video davomida hammasini aniq ko'rsatib beramiz. Boshladik. Lider kompaniyasini, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sotuv menejeri Sirojiddin aka. Bu aka bilan Toshkentda таможня склад da ham videolar qilganmiz, aka. Xuddi shunday. Xo'p, bu yerda nima bilan qatnashyapmiz? Xo'p, bu yerda Canton Fair'da o'sha avtomobillar bilan shug'ullanadigan kompaniyalar yarmarkasi bo'lyapti. Biz ham mana shu Bobider kompaniyamiz mana shu yarmarkada ishtirok etyapmiz. Tushunarli. Sizlarda har qanday avtomobil turini O'zbekistonga jo'natib berish imkoniyati Albatta, bor. Bizada chegarada, Qashqarda, Xorgosda o'sha O'zbekiston uchun, MDH davlatlari uchun tayyor mashinalar bor. Tushunarli. Qani, hozir ichkariga kiramiz. U yoqda to'la mashinalar bor, har xil turdagilari bor. Undada u tomondagilar asosan mana bu BU mashinalar bilan shug'ullanishadi. Sizda faqat yangilari. Bizada faqat yangilar. Bu yoqda BUlar terib qo'yilgan, ya'ni haydalgan mashinalar. Bu yoqda zavodlar bilan shartnoma bu yerda. Xuddi shunday, xuddi shunday. Ha. Xo'p. Narxlarini nima qilamiz, nima deymiz, qanaqa bo'lyapti, aka? Narxlar bizada endi o'sha ходовой BYD Song Plus Champion, mana smart drivinglar bor, chegarada turganlari. Hozir may oyi uchun yaxshi narxlarda beramiz, xudo xohlasa, chunki may oyida elektromobillarga narxlar ko'tarilyapti. O'zbekistonda ko'tarilyapti, sizlar tushiryapsizlar. Да, xuddi shunday. Gap yo'q. Yo'q, anavi boshliqlaring haligi menga video jo'natgan odam. Да, bu direktorimiz Luis. O'sha. Shunday. Salom aytib qo'ying ko'rsangiz. Bo'ldi. Xo'p. Narxlar yaxshi, xudo xohlasa. Xudo xohlasada aloqaga chiqqan odamga kelishtirib, Bularni yaxshi endi hozir beramiz. Bosh ofisi Chongchongmi, qayerda? Chongqingda. Chongqingda. Men borolmayman, aka. O'sha akaga aytdim, aka, mana shu yerda video qilamiz dedim. Склад qayerda? Mashinalar turgan. Склад, xudo xohlasa, vaqtingiz bo'lsa, o'zingizdan bir kelasiz endi. Склад imiz o'sha Qashqarda bor, Xitoy bilan Qirg'iziston chegarasida, Xorgosda bor, Qozog'iston bilan chegarada. И Rosa mana bu yerda uzoq ekan. Guanjuda bor portimiz. Bu yerda asosan Dubayga, boshqa davlatlarga chiqib ketadi mana shu portdan. Portda turibdimi bular? Да, bular portda turibdi. Bir vaqt bo'lganda boramiz bu yerga ham. Bo'ldi, aka, xudo xohlasa. Lekin bu yerga kelgandan keyin vaqt o'ta tig'iz bo'lib ketdi, akalar. Hech narsaga vaqt yetmayapti. O'shanga yengil-yengil ma'lumotni beryapmiz. Xo'p, Toshkentdagi mashina narxlari aytganmiz-ku, ular o'zgardimi endi hozir? Yo'q, да, ular o'zgaryapti, chunki situatsiya har kuni Toshkentda vaziyat o'zgarib qolyapti. Но, lekin biza o'zimizga chiqqan odamlarga bar vaziyatdan kelib chiqib yaxshi variant qilib beramiz. Masalan, bizada eng yaxshi hozir variantlardan biri 30 ga 70 varianti, ya'ni mijoz 30% kontrakt qilganimizda to'lov qilib, qolgan 70%ini mashinasi O'zbekistonga yetib kelib, Toshkentga kirib kelib, таможня склад ga kelganda o'zi ko'zi bilan ko'rgandan keyin to'lov qilsa bo'ladigan shartlarimiz bor. Ha, u zo'r shart bo'libdi. Ya'ni akalar, 30%ini to'laysizlar, qolgan 70ini Toshkentga yetib borganda таможня Xuddi склад da shunday. to'laydi. Xuddi shunday. Juda go'zal. Keyin rasmiylashtirib olib chiqib ketaveradi. Albatta, xuddi shunday. Juda yaxshi, akalar. Ekranda raqam qoldiryapmiz akani. Telegram, WeChat, WhatsApp hamma nomeri o'shanga bog'langan, aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mashina narxida qancha eshitishlaringdan qat'iy nazar bir og'iz so'ranglar. Chunki kechagidan ko'ra bugun ham arzon qilib qo'yyapti ekan. O'zi ham aytdi. O'tgan haftadan ko'ra bu hafta ancha arzonlabdi Xuddi narxlar. shunday, xuddi shunday. O'shanga bitta aloqaga chiqib ko'ringlar. Bugun qimmatroq eshitilayotgan bo'lsa, oradan bir oy o'tgan bo'lsa, hozir arzonroq bo'lishi mumkin. O'shani oldin olib aytib qo'yaman. Реальный vaqtdagi narxlarni aytishadi. Agar avtosalonchilar bo'lsa, yana ham kelishtirib berasiz. Xuddi shunday. Bo'ldi. Aka, sog' bo'ling, aloqaga chiqishadi. Salomat bo'ling. Xo'p, rahmat. Qaranglar mashinalar. Bular qanaqasi endi, aka? Bu. Bular БУ da. Umuman БУ bilan shug'ullanadigan kompaniyalarni o'sha выставка da qo'yilgan mashinalar bular. Jetourni manasi ham bor ekan, men endi ko'rishim. Jetour tuning qilingan variantlar. Bu tuning ha, bu ha? Zavod emas bular. Да. Go'zal. BYD Seagull. Buni qancha berarkin? Gaplashib ko'rish kerak, bu ham shu 10 ming atrofida bo'ladi. 10 ming atrofida. Xuddi shunday. Li 7simi bu? Ha, bu Li 9 bo'lishi kerak, da, Li 9. 7 bo'lishi kerak. Ko'rinishi bir xil chiqdi. Bir xil jicha, uzuncha, kalta shunaqa. Xo'p. Mana shunaqa gap, akalar. Bu yerdagi joy torligiga hamma terib tashlamaydi. Склад da mashina to'lib yotibdi, lekin borgandan keyin xafa bo'lmaysizlar bir safarga, aka. Xuddi shunday. Aloqaga chiqaverasiz, lekin Toshkentdagi videoni qo'yamiz. Oh. Buni ham uyushtirib beraverasizmi so'rab qolsa? Albatta. Ha, bo'ladi bunaqa qilsak? Albatta, klientni o'zini, ya'ni xohishidan kelib chiqib, ya'ni nechinchi yil kerak bo'lsa, pozitsiyasi, modelini to'liq aytsa, biza shunga qarab to'g'irlab beramiz. Aynan Xitoyda chiqqan bo'lishi kerakmi yoki любой? Yo'q, Xitoyda endi masalan Volkswagen bor, Hyundai, masalan, chetda brendlarni ham hammasini Xitoyda zavodlari borda. Именно ular o'sha davlat o'zidan kelmaydi. Ular ham shu Xitoyda zavod orqali chiqib Xitoyda ketadi. Chiqadi. Xuddi shunday. Misol Corolla, masalan, oddiy Monzalar ham Xitoydan chiqib keladi. Shularda ham misol uchun BU varianti, masalan, yili mana shu varianti kerak desa, biz qilib beramiz. Narxi. Mashina temasida любой savol bo'lsa, aloqaga chiqinglar, akamiz bitirib berishadi.